Nima gaplar bo'lyaptimi? Kim bu Turksoy? Dadasi, bu o'g'lingiz Alish-ku. So'rash dadang bilan. Bilak. Yaxshimisiz? Pul olib keldingizmi, dada? Qanaqa tarbiya bergansan bunga, a? Endi men максимальный воспитание berdim. Bu yog'ini o'zingiz berasiz. Nimani urib tashlayapsiz kelganda? Otangni og'ziga. Yo, hozir ishtoniga biror narsa qilib qo'yadi mana shuning. Mana shu bolka chingalchikuyni katta qilaman deb Rossiyada sovuqda ishlab yurdim man. Mana shu. Yaxshimisiz, kelin? Kim bu? Mol salom berishni ham bilmaydi. Ha, qizingiz Luba-ku. Ho'kizdek bo'lib ketibdimi? Nechta edi o'zi bular? Ya tavba qildim, bolasining sonini bilmaydi bilay. Vel, Sen kimsan, ey? Точка ni xo'jayinimisan, kimsan? Sen kimsan? Bir uy Hey! sog'indim. Kim bu? Uyimizda begona xo'roz paydo bo'lib qoptimi? Kim bu? Kim bu bola? Sochi qora. Kim bu петух? Et, dadasi, bu o'g'lingiz G'ani. Buni ham tuqqanding, a? Bu dadang O'sha kuni uxlaylik dedim senga, a?